Farg'ona viloyati Bog'dod tumanidan mana bo'g'ozlar qatoriga o'tganmiz, mana bo'g'ozlariga mana. Hojiga nechi pul qildi oxirgi? 26 qilyapti, bermadingiz, ha? Yaxshi. Nomerni aytib qo'yasiz. Sotilib ketadimi? Doktor akamiz mana, assalomu alaykum, doktor aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Qalaysiz? Xonadonlar tinchmi? Rahmat. Nomerlarni aytib qo'ying. 90lik. 90lik. 343. 343. 45 64. 45 64. O'zi ham ko'radi, o'zi veterinar o'zi. Vodiy bo'ylab xizmat qiladi, ha? Umringiz uzoq bo'lsin, gap yo'q aka. Bo'g'ozlarimiz, hoji aka, nechi pul deyapsiz? 26, ozgina yurib qolsa sotilib ketadi, ha? Gap yo'q ammo. Necha oylikqa, nechinchisiga? Birinchisigami? Mashalloh. Nomer qo'yib yuboramizmi? Ayting nomer, hoji aka. 91lik. 697 41 54, gap yo'q, hoji aka. Ana hoji akam. Necha oylik hoji akam bu? 7 oylik, yaqin ekan, ha? Nechi pul deyapsiz? 24 sotayapti. 24, nechinchisiga? Uchinchisiga. Uchinchisiga, mashalloh deb qo'yamiz. Juda yaxshi mana keluvlarim yaxshi boqilibdi, ammo ko'z tegmasin, juda yaxshi, zo'r. Juda zo'r mana. Gap yo'q, hoji aka. Nomerni aytib qo'yamiz. Sotilib ketadimi? Mayli, barakasini bersin. Bo'g'ozlar qatoriga o'tdi mana 2026-yil. Hop, 8-yanvar, ha? Juda yaxshi mana. Savdo qilyapsiz, hoji aka? Yo'q. Nechi pul qilyapsiz, hoji aka? 25 million qilishyapti. Nechinchisiga? Uchinchisiga tug'adi, uchinchisiga. Uchinchisiga. Voh. Uchinchisiga nomer qo'yamizmi? Telefon ishlatmayapsizmi? Telefon ham beraman o'zimni. Zo'rida ham beraman, bu 17sida ham beraman mana. Shvedmi bu? Nechi pul deyapsiz? 20 million kami bor deyapmiz. 20 million kam bor, ha? Nechinchisiga bo'g'oz, birgami? Bo'g'oz 5 oylik. Mashalloh, mashalloh, gap yo'q, gap yo'q. Gap yo'q. Nomer qo'yamizmi? Qo'yamiz. Ayting, hoji aka. 90lik. 567 567 45 44. 44. Gap yo'q, barakasini bersin, sotilib ketsin, juda zo'r. Savdolar ham juda mana. Savdolar qizg'in savdolar. Savdolar zo'r ketyapti. Chaqqon. Chaqqon bugun. Yaxshi. Ana. Hoji akalarimiz pullar bilan ovora pul sanash bilan mana barakasini topsin mana. 24 ozgina kam. Nechi pul qilyapsizlar? Yo'q, sotildi 19 yarim. Qaysisi? Mana. 19 yana barakasini bersin, ha? Hoji aka barakasini bersin. Nima nasrini yo'q? Yaxshimi? Sotolmaganlar hammasi nasrinasi yo'q. Kayfiyatni ko'taramiz. Sotilmasa YouTube'da sotilib ketadi. Nodirbek? Tuzimiz qandaysiz? Hoji akamlar yaxshimi? Chubig'a gapiring. 46 yarim so'rashyapti. 46 yarim. Mashalloh. Necha oylikdan bular? 6 yarim oylik. 6 yarim oylikmi? 20 million. Gibrid. Gibrid ekan, jo'shqinlig'u, ha? Ko'z tegmasin, juda yaxshi. Baliq-u, baliq, ha? Yaxshi. Nomer shartmasa? Ya aytaymi? Mayli, bozorini bersin, juda zo'r. Barakasini bersin, juda zo'r. Qanchaga berasiz? Qaysini savdo qilyapsizlar? Mana shu. Nechi pul qilyapsizlar? 20 million desam yo'q, qo'shib berasan deyapti. 20 millioncha qo'shib berasan desa, a shikolat to'pdi hoji aka, zo'r bo'pti-yu. 8 oylik aka. Yaqin ekanda, ha? 20 millionga mana ketyapti mana. 20 millionga. Mana aka, mana mana. Ana yangi arg'amchilarni qo'yyapti. Nechi pulga savdo bo'pti bu? 26 million bo'pti. Bola qanaqa? Unojin nechinchisiga ekan? Nechta suti bor ekan buni? 8 ta suti bor. Voy, gapi yo'q. Juda yaxshi mana bolalar. 8 ta suti bor ekan. Zo'r. Baraka topsinlar mana. Olganga ham sotgan. Nima deysiz, hoji aka? To'ppa to'g'ri. Inshaalloh. Bozorni ko'rgani chiqdingizmi? Yaxshi. Musofirda akalarga nima deymiz? Omadini bersin aka. Yaxshi ishlab kelaversin, ha. Ishlab kelaversin. Umrlari uzoq bo'lsin, ha. Iloyim, aka. Ruxsar urug' bo'lsin, ha. Yaxshi, musofirdagi akalarimiz, gap yo'q. Vodiy chorva kanaliga a'zo bo'lib qo'yasiz, obuna bo'lmaganlar. Nechinchi tug'ishga? Ikkinchisigami? Bola qanaqa? Buniki novvos, buniki xunojin ekan, ha? Nechtadan suti bor? Ha, buniki 12 tami? Bu 10 ta. Bu 10 ta bola gibrid, ha? Mashalloh. Oyoqlarini qarang. Ey, ko'z tegmasa mashalloh deb qo'yamiz, juda zo'r. Yaxshi, nech puldan deyapsizlar? Jupini ya? 63 million ha? Baraka topsinlar. Nomerlarni aytib qo'yamiz. 286. 95lik, 91lik, 286 45 44 barakasini bersin, juda zo'r savdolarni bersin, gapi yo'q. Sotilib ketsin mana. Nechta 12 ta suti bor edimi? Baraka topsin hammasi. Juda yaxshi. O, savdo bo'ldimi kim bu? Ha. Nech pulga bo'ldi bu savdo? 40 bo'ldi bermadilar, ha? Nechta suti bor edi? 18 taga javob. 18 taga javob. Oh. Sotilib ketsin. Bola novvochchaydi? Munojilmi emas? Ikkinchi bola. Yaxshi zo'r gap. Nomerni aytib qo'yamiz. 91lik 91lik 153 153 16 66. 16 66 barakasi bersin sotilib ketsin ha. Ana dehqon akanamiz. Juda zo'r. Hoji aka. Yaxshi barakasini bersin. Nega gullari ham chiqadi molga mana. Shokoladlarni ham chiqadi mega mana. Shokoladlari ham chiqadi, gapi yo'q. Gapi yo'q. Nomerni aytib qo'yamiz. 99 lik aka. 99 491 491 12 56. 12 56. Savdolarni bersin, barakasini bersin. Jubaga bitta gapiring. 28 Ha? 14 dana? 28? Svoy ekan ha mol. Bermayapsizmi 28 ga? Yemishlari zo'rmi? Nomer sotilib ketadimi? Hoji aka siznikichi? Qancha? 11. Sotilib ketar ekan ha? Lashimiga bitta gapirim. Lashimiga. 47,5 ga berilmadimi? Qo'shilsa beriladimi? 45 ga yurdimi? Yo'q, qo'shilmadi aka. Gapi yo'qmi? Nomerni aytib qo'yamiz. Sotilib ketadi hozir aka. 99lik 99lik 729 729 728. 37 28 barakasini bersin. Gap yo'q. Mollarni zo'ri chiqqan, mollarni zo'ri mana. Bu nech pul bo'pti savdosi? 20,5 bo'pti mana savdosi. Oh. Savdosi 20,5 bo'lyapti. Gap yo'q, barakalarni bersin mana. Chekin 3. Assalomu alaykum, tuzumsiz qandaysiz? 24,5 gap yo'q, barakasini bersin, zo'r. Mana gengantlari chiqqan mollarni mana zo'r. Savdo bo'ldimi Sayf aka? Nechi pulga sotildi aka? 60 mingdan kilosiga, ha? 550 kilo. Barakasini bersin hoji aka. Yaxshi mana. Bunisi nechi pul deyapsiz? 28 million kami bormi? Ya qilishda? O, xo'rozi. Yaxshi barakasini bersin. Novvoslarimiz chiqqan mana, udorlari chiqqan novvosni. Shu savdo bo'ldimi? Savdosi? 27 millionga sotilib 27 millionga sotilibmi? Mashalloh. Gap yo'q. Hoji aka, yaxshimisiz? Juda zo'r. Molni zo'ri-yu, ha? Gap yo'q, bo'ylari 1.35 chiqadi, zo'r chiqar ekan bo'ylari. Bir yashar Rossiya, mana Rossiya. Rossiya. Yeb ishlari qanaqa? Kafolatmi? Hamma yo'g'idan chiqqan ekan, ha? Mashalloh, gap yo'q. Zo'r. Nomerni ayting. 94lik 027 0623, ha? 21 million so'm kami bor aka. 21 million so'm kami bormi? Tashlab berilaveradi, ha? G'ij-mij kami, gapi yo'q. Barakasini bersin. Ana savdo bo'lyapti mana, savdo qilyapti mana. Savdo qilyapti mana. Necha pul qilyapsizlar savdosini? 18, ha? Barakasini bersin, juda zo'r. Necha pul qilyapti ekan buni? Necha pul qilyapsizlar? O'shani ham qancha? 32 million 200. 30 37 million 200 bo'pti mana. Yaxshi zo'r. Barakasini bersin juda zo'r. Olgan maqsadga 37 million 200 ga savdo bo'pti. Barakalarini bersin. Oldingizmi? Gapi yo'q, barakasini toping. Mollar yana puchqaga keldi. Mana mollarning gullari mana. Juda yaxshi gullar. Juda zo'r. Nomerni ayting. 91lik 91lik 683 683 16 19. 16 19. Optimaga bitta gapiring. Optimumga bitta joyda 18 milliondan bor aka. 18 milliondan Bor aka 6 tasi. 17,5 danchi. Yo'q, qo'shadim uni. 17,5 da ketaversin. Yo'q, qo'shadi, qo'shadi. Mayli, qo'shib turib gapirilaveradi. Qo'shib gapirilaveradi. Mashalloh deb qo'yamiz obunachilarimiz. Mashalloh deb qo'yamiz. Musofirda aka ukalarimizga salom aytib qo'yasiz. Ha? Yaxshi ishlab kelaversin, ha? Gap yo'q. Ha. Bu akam qalaysiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yuzimiz qanday? Xonadonlar yaxshi yurgizyapsan savdolarni. Umrlari uzoq bo'lsin, gapi yo'q. Ha. Tinchmi so'zlaring? Gap yo'q. Yonyapti adusha. Musofirdagi aka ukalarga Akalarimga vagon pul jo'natsa O'zbekistonga mollarni beraveraylik. Arzon arzon. mashalloh yetganingiz kelsin. Ha. To'g'rimi, Abror aka? Gapiring siz ham bunday. Sovudi kunda ehtiyot qilinglar o'zlaringni akalarim. Bo'ldi. Bu endi bu yuzi issiqroq. Ha. Buniki ham yuzi issig'i gapirgisi kelmayroq turibdi. Yo'q, aka. Bor, tomon tayda. Yeyishmaydi. Nosi bor. Molni olaversin, mollar esa oshib ketdi. Bo'ldi, gap yo'q. Barakasini bersin. Gap yo'q. Gap yo'q, yashanglar. Nech pul olibdi shu? Do'st, Hoji aka nech pul oldi? Gap yo'q. 29 million 200 ga bo'libdi. Mashalloh, gap yo'q. Bozorlar avjida, mana. Bozorlari yonyapti, bozorlar mana. Yonyapti bozorlarimiz. Biz xayr demaymiz biz. Uchrashguncha deb qolamiz biz, ha. Hamisha sog' salomatda ko'rishaylik.